Salom do'stlar, bugun sizlar bilan PUBG'da yangi qo'shilgan obnovlenidan so'ng bir o'zgacha kiritish qo'shgan ekan, shuni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Sizlar bilan ekstra PUBG'im bo'ladi do'stlar. Xullas, mana bu yerga kirganingizda druzyalaringizniki hammasi turgan bo'ladi va siz unga o'zgartirish kirita olasiz. Qanday qilib? Avatarkasiga bosganingizda hamda hozir ko'rsataman. Mana bu yerda ham tugmachani ko'ryapsizlarmi? O'shani ustiga bosasizlar deb bitdi. Bosganingizdan keyin mana videosi bo'ladi. Jasur aka misol uchun. Okey. Olib qo'yamiz. Mana. Ko'rganingizdek. Endi nikilari